Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Astrobobo kanali. Do'stlar, bugungi videomizda obunachimizning akkauntiga kirib, jami hisobda 12600 Lednik 3, Shut 1 va undan tashqari 2 prikachni oruja va 2 mifik va qolganlarini video davomida ko'rib olishingiz mumkin. Demak, videoni ko'rishga tayyor bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lib, videomizga bittagina like bosib qo'ysangiz, men juda ham xursand bo'lardim. Qanaysa, sizlarni ko'p kutmagan holda videomizni boshladik. We'll be right back.
Cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling.